Ko'rib turganingizdek, bizda sonlar o'qi mavjud va oldingi videoyimizni biroz davom ettirgan holda bu videoyimizda ham biz qarama-qarshi sonlar haqida gaplashamiz. Ya'ni aytaylik, bizda 4 soni mavjud va bu songa biz qarama-qarshi bo'lgan sonni qanday topgan edik? To'g'ri, biz 0 sonidan, ya'ni o'ng tarafga uzunlikni birinchi aniqlab olgan edik. Ya'ni bu 4 uzunlikda turibdi, 4 son uzunligida turibdi va biz bu sonning qarama-qarshisini topish uchun xuddi shu uzunlikda chap tarafga yurishimiz kerak. Ya'ni 1, 2, 3, 4. Ko'rib turganingizdek, 4 sonining qarama-qarshi, 4 soniga qarama-qarshi bo'lgan son bizda minus 4 ga teng ekan. Kelinglar jadvalni hosil qilib olsak, ya'ni mana bu belgini to'g'ri tushunasizlar, ya'ni sonlar deb o'qisangiz bo'ladi va ularning qarama-qarshisi. Qarama-qarshi sonlarni ikkinchi ustunimizda ifodalaymiz. Ya'ni sonlarni mana shu belgi orqali ifodalasak bo'ladi. Ya'ni bizda birinchi 4 sonini topib oldik. Ya'ni 4 soniga biz qarama-qarshi bo'lgan sonni topishimiz kerak. Ya'ni bu minus 4 ga teng ekan. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, mana bu minus, ya'ni manfiy ishora belgisi bizda qarama-qarshi degan so'zni ifodalayapti. Buni hozir yana sizlarga batafsil tushuntiraman. Ya'ni bizda minus 4 javob bo'ldi. Ya'ni 4 ning qarama-qarshisi bizda minus 4 ga teng ekan. Aslida bu mana bu manfiy belgi bizda qarama-qarshi degan so'zni ifodalayapti. Ya'ni qarama-qarshi. Mana ko'rib turganingizdek, qarama-qarshi degan son so'zni ifodalayapti va bu minus 4 sonimiz bizda 4 ning qarama-qarshisi. Mana 4 soniga qarama-qarshi degan ma'noni anglatadi. Bu ya'ni manfiy belgisi ni biz shunday tasavvur qilsak bo'ladi. Biz nafaqat buni sonlarda, balki harflarda, ishoralarda bir qancha yo'llar bilan tasavvur qilsak bo'ladi. Masalan, bizda manfiy belgisiga ega bo'lgan, ya'ni kelinglar, manfiy A qandaydir A harfi, mana manfiy A teng bo'lsin, teng bo'ladi, to'g'rirog'i teng bo'ladi A ga, ya'ni musbat bo'lgan A ga, ya'ni A, ya'ni mana bu manfiy belgisi bizda qarama-qarshini ifodalamoqda. Mana ko'rib turganingizdek, qarama-qarshi deb yozib qo'yamiz. Ya'ni mana bu A belgisi bizda qarama-qarshi minus A ga. Ya'ni xuddi shu ma'noni ifodalamoqda. Ko'rib turganingizdek, buni biz sonlar o'qida ham ifodalay olamiz. Ya'ni biroz bu boshqacharoq ko'rinishda bo'ladi-ku, lekin biz ifodalasak bo'ladi. Ya'ni 0 va qandaydir uzunlikda a ni ifodalasak, ya'ni mana bu yerda a desak va xuddi shu uzunlikda biz minus a ni ifodalashimiz kerak. Ya'ni bu yerda biz a ga qarama-qarshi deb yozsak ham bo'ladi. Ya'ni qarama-qarshi A deb yozsak bo'ladi mana bu qismni, yoki biz kelinglar xuddi shuni qisqartirgan holda minus A deb yozishimiz ham mumkin. Ya'ni A va mana bu manfiy belgisi bizda qarama-qarshi degan ma'noni anglatmoqda. Ana endi kelinglar biroz qiyinroq misolga o'tsak, ya'ni manfiy belgisi, ya'ni minus 3 va bu bizda nimaga teng deb o'ylaysiz? Agar misolni o'zingiz yechishga harakat qilib ko'rgan bo'lsangiz yaxshi. Ana endi misolni birgalikda yechamiz. Bu misolning ya'ni ma'nosi nimadan iborat bo'lmoqda? Mana bu manfiy belgi bizda qarama-qarshi degan ma'noni ifodalamoqda va minus 3 ga qarama-qarshi degan ma'no kelib chiqmoqda. Qarama-qarshi. Va biz bu yerda minus 3 ga qarama-qarshi bo'lgan sonni topishimiz kerak bo'ladi. Sonlar o'qiga murojaat qilamiz. Ya'ni minus 3 ni belgilab olamiz va 1, 2, 3, minus 3, 0 dan 3 uzoqlikda turibdi. Va xuddi shu uzoqlikda o'ng tarafga yursak, 1, 2, 3, minus 3 ning qarama-qarshi soni paydo bo'ladi. Ya'ni bu 3 ga teng ekan. Ko'rib turganingizdek, minus 3 ga qarama-qarshi bo'lgan son 3 ga teng ekan. Ana endi kelinglar biroz bir qiziqarliroq misol ko'ramiz. Ya'ni minus belgisi, ya'ni manfiy belgisi, manfiy yana bir marta, yana bir marta manfiy 3 ga teng bo'lsa-chi? Kelinglar 3 ni 2 qilaylik, biroz boshqacharoq sonlardan ham foydalanaylik. Mana ko'rib turganingizdek, bizda misol shundan iborat va biz biroz avvalgi mantiqdan kelib chiqsak, ya'ni minus minus 2 bu nima degani? Ya'ni manfiy belgisi minus 2 ga qarama-qarshi bo'lgan son albatta nechi bo'ladi?
To'ppa to'g'ri, albatta 2 bo'ladi, chunki minus 3 ga qarama qarshi son 3 ga teng bo'lgani uchun, ya'ni shu mantiqdan kelib chiqsak, minus 2 ga qarama qarshi bo'lgan son, mana bundan belgilab olsak bo'ladi, 2 ga teng ekan va bizda javob albatta minus 2.